Assalomu alaykum, Avto TV obunachilar, hurmatli vatandoshlar. Hafta kuniga yakshanba, Namangan Hasanoboddamiz, do'stlar. Nexia 1, Nexia 2 lar qatoridamiz. Xudo xohlasa, bu qismga Nexia 1, Nexia 2 lardan qilamiz. Video yoqsa, video oldidan laykni bosib qo'ysin. Nexia 1 dan anchadan beri olmay o'tgandik. O'tgan hafta oluvdik, endi o'tgan hafta qisqacha bo'lib qoldi. Xudo xohlasa, bu qismga chiroyli обзор larni qilamiz. Video yoqsa, video oldidan laykni bosib qo'ysinlar, do'stlar. Xo'p, yillar necha edi? Yo'qsa boshladik, шампан цвет da ekan. 97. Do'stlar, 97, шампан цвет da ekan. Краска si bir qator mendan aka. Uka, Краска sini o'zlari ko'rib olaveradi. Yurib oladi, ha? Xo'p, трамблёр ligi ekan, Sonus bunisi, экономичный si. Xo'p, motor holatini ko'rib turibsizlar. Gidravlikasi ishladimi, aka? Xo'p, номер генеральный bormi? Bir qator aytib o'taylik. Ha, yana. Генеральный chiqadi, ha? Xo'p, do'stlar, bo'lgan holatlari mana ekan. Yaxshi balonda ekan. Lasetti kalpalar qo'yib qo'yilgan. Baloni 15 mi? Do'stlar, ichki salonlari, пули, чехол lar bir qator qarab qo'yilgan olma mashinaga. Пробег holat 900 mi, 890 ming, mana shunaqa ekan, a. Xo'p, orqasi ochilmas ekan, a. Bagajini ochaylik, uka. Orqadan ko'rinishlari. Xo'p, gazlari bor aka buni. Xo'p, 100 talik temir balon, a. Xudo xohlasa, 100 talik temir balon, a. Xo'p, do'stlar, qozon holati endi mahkamlab qo'yilibdi. Butun, aka, qozonlar. Yaxshi, Alloh. Butun, butun. Narxi nechi pul, aka? Orqa tushib ketib qolasiz, aka. 2,5 kami bor. Kami bor. Xo'p, qayerga, aka, mashina? Qo'qon. Qo'qon. Farg'ona, Qo'qon. Ha, Uchko'prik. Xo'p, aka, 1000 pul borga variant qilamizmi? Yo'q, aka, narxasi. Faqat sotish kerak. Xo'p, do'stlar, faqat narxiga ekan, 2,5 ming kami bor ekan. Qanaqa qilib so'rasak, barter bormi, aka, bunga endi? Yo faqat sotilish kerak? To'rtta mashina bor, barter kerak. Sotilish kerak. Sotilish kerak. Telefon raqam 33lik. 33lik. 147. 147. 7 75 76. 33lik 147. 75 76. 75 76. Aka, sog' bo'ling. Yillar necha, aka, qo'yamiz? Xo'p, do'stlar, mana aka, 2002-yil Nexia 1-imiz. Краска sini bir qator ishkili, aka. Shu bir qator полный. Удар kaltagi bormi, yo'qmi, aka? Endi xo'p, do'stlar, удар kaltagi yo'qdi, bir qator краска ekan, endi qaralgan mashina. Balon holati o'rtacha ekan. Xo'p, motor holati Sonus, трамблёр ekan. Gidravlika ishladimi, aka? Xo'p, mana motor holatini ko'rib tursiz. Yoqib yemadi motori? Yo'q, yemaydi. Gazlar bor ekan, a? Xo'p. Xo'p, salom qilsinlar. Aka, dehqonchilikmi? Usta bu? Yo'q, bir kishidan olingan bu. O'zingiz minib yurgan mashina. Yaqinda olingan. Ha, sotish kerak. 100 talik ekan, a? Qozonxona. 90 talikmi bu? Narxi nechi pul, aka? Yengiroq aytingchi endi buni. 1400 deyamiz, kelishtirib beramiz, yana o'tib beramiz. Ha, 1400 kami bor. Kami ham. Xo'p, 500 pul beradi, variant qilamiz, kelishib qolinsa yo'q. Kelishadi. Kelishaveramiz, a? Telefon raqam 99lik 99lik 375 375 11 10. 11 10. Naqdga qanchaga berasiz? 1000 ga berasizmi? 1300 ga beraveraman. 1300, 1000 ga yaxshi ekan ular. Takalga. 1100 ga ketdimi, aka? 1100 ga ham bermadim. 1100 1300 ga beraveraman. 1100 ga bermadingiz. Bermadim. Mashina qo'shdim. Xo'p, meni kanalimni 1200 ga berasizmi? 1300 ga beraman, shunda sizga ham. Yo'q, menga mayli, rozi qilsangiz qilsangiz. Xo'p, номер генеральный bormi? Генеральный bo'ladi. Xo'p, telefon raqami ayt, uka. Ha, ayt. Nechiligida? 99lik 75 375 11 10. 11 10. Do'stlar, 500 dollar puli borga variant bor ekan. Qancha muddatga? Bir 5 oyga, 4 oyga chiqadimi? 4 oyga. 3 4 oyga. 1300 taqalgan narx ekan. 1000 ga bermadim dedingiz, a? 1100. 1100 ga bermabdilar. Aka, sog' bo'ling. Xo'p. Hali aka, qo'yadimi? Hozirgina qo'y. Yo'q, Umizonda. Yillar necha? 2006. Do'stlar, 2006 ekan. Краска si qanaqa, aka? Beti betida bor краска. 20-30% bormi axir? 30% bor. Motor ходовой lari qanaqa, aka? Motor ходовой lari yaxshi. Xo'p, номер генеральный bor, aka. Bu Sonus, трамблёр ekan, do'stlar, bunisi ham pultlari bor. Gidravlikasi ishladi, aka. Ishlaydi, ha? Xo'p, ish kapot qismini обшивка da ekan. O'zi mana zavod holati обшивка qilgan buni. Xo'p, motorni ko'rsatdik, balon holatini ko'rsatib qo'yaylik. Balon holati yaxshi ekan, o'zini zavod kalpagida. 30% yaqin краска si bor deyishyapti. Yurishlari yaxshimi axir, aka? Yaxshi. Расход i yo'qmi? Mayda chuyda расход lari axir. Hozir расход i bor. Mana chuyda yo'lchopga расход lari Ha, bor. Melichopga bor, ha? Ha. Olgan odam qilib oladi. Olgan odam o'ziga chiroylab, sozlab, moslab oladi. Qarab oladi. Bagajini oching, ochiq ekan, a? Xo'p, do'stlar, mana orqadan ko'rinishlari. Номери генеральный bormi, aka? Bor, генеральный ga bor. Генеральный chiqadi, xudo xolasa. Bu gaz balon 90 talikmi? Uni 100 talik shu 90 talik tushar ekan shekilli. Ha, qozon holatlari ham mana ekan. Endi mana zanglagan yerlari bor, bir qator endi qarab olasizlar endi. Narxiga yarasha mashina endi. Masalan, 5000 6000 dollarlik mashinani ham bari zangi chiqadi endi. Xo'p, narxi nechi pul, aka? 2600 ozgina kam bor. 2600 kami bor. 1000 pul borga variant qilamizmi, aka? Aloqa chiqsin, 1000 pulim bor, 5 oy. 5 oyga. Telefon raqam? 94lik. 94lik. 084. 084. 78 87. 78 87. Aka, sog' bo'ling. Do'stlar, 1000 puli borga variant bor ekan. Mashinaga tiniq holat, 30% yaqin краска bor, ударка avtogudиshi. Sonus tramblyorligi mana ekan. Aka, kimdan qo'yami? Kim ekan egalari? Qo'yam, aka. Xo'p, aka, sog' bo'ling. Aka, yillari 2007. Do'stlar, 2007 ekan Nexia birimiz, стальной цвет da. Goferlar mana qora rangda. Hop, mashina 1.6 motor holatini ko'rib turibsizlar, gidrolikalar bor, holat yaxshi. Motori yog' bor yemadimi axir? Hop, balon holatlari yaxshi ekan, o'zi zavod kalpagida. Laboylar ham jilt ekan. Yangi chexollar kiyib qo'yib sedanasiga mana ekan, endi bir qator chiroyli. Shumkam eshigi. To'rttala eshigi shumka ekan akalar aytish bo'yicha. Orqadan ko'rinishlar. Bagajini bitta ko'rsatib qo'yaylik, aka, endi. Obunachilar bir maza qilsin, bagajlarni ham ko'rib. Qani bismillah. Holat zapaskalar bor. Narxi nechi pul, aka, buni? 3000 kami bor. Bermaganingiz bo'ldimi, aka? Mana shuncha baho bo'ldimi? Bozorda. Qancha bermaydi? Sirmon bitta ayting, endi obunachilar so'rasin. 2700 ga. Yaxshi baho bo'pti, aka. Mashina ham yaxshida, tepa shuncha hamma yo'g'i bor. Номери генеральный chiqadimi? Yo'q, o'zim генеральный. O'zingiz генеральный. Оформить mi? Bir yillik генеральный qilmasa kerak. Xo'p, telefon raqam? 93lik. 93lik. 721. 721. 17. 17. 84. 84. Aka, sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, davom etamiz olishda. Aka, qo'yalikmi? Xo'p, aka, sizdanmi? Qo'yami? Yillari nechi? 2005. 2005. Xo'p, do'stlar, 2005 ekan. Sonus tramblyor motor holatini ko'rib turibsizlar. Краска si nechi foiz, aka? Yetib bordi. Propanmi, gazi? Xo'p, propan ekan gaz balonlari. 30% yaqin краска si bor ekan, lekin etib etida ekan краска si. Balon holatlari yangi ekan, mana aka, kalpagi bor. Yo'q desa ham quvib yuboribman mana ekan. Do'stlar, sizlar uchun mana mashina yaxshi ekan holat. Yo'q, qo'ymaman dedi, quvib yuboraylik. Bu Lacetti сиденья lar qo'yib qo'yilgan ekan, do'stlar. Orqada тонировка lari bor. Tabletga 48 talik bo'lsa kerak, menimcha. Baloni bor ekanda. Aka, eshigi shumka ekan, ha? Shumka Lacetti сиденья. Lacetti сиденья aytdim, to'rttala eshigi shumka, to'rttala balon normal o'rta yaxshi holatda ekan. Mashina 1.8 1.5, so'ng tramblyorli propan gaz bilan. Propan nechta? 48 tami? Qancha yuradi 48 ta bilan? Danniga 600 km yuradi. Danniga 600 yuraverar ekan, ha? Toshkentga bemalol borib kelar ekan, ha? Kaltaga 500 yuradimi, Kaltapaga shahar ichilariga? 500. Narxi nechi pul, aka? 3,5 ming deyapmiz. 3,5 ming. Do'stlar, mana propan gazlar bilan jihozlangan, aytib o'tdik ma'lumotlarni. 3,5 ming kami bor ekan, ha, aka. 1000 puli borga variant qilamiz, 1000 1,5 ming puli borga aloqa chiqsin sizga. 5 oyga. Barter bormi? Matizm bor, barter. Faqat sotish kerak. Генеральный berilaveradi. O'zim nomim. Ha, nomeri keyin chiqar ekan, do'stlar. Telefon raqam, aka? 93lik. 93lik. 490. 490. 93 490 12 30. Aka, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, yili 99 бордовый цвет da. 30% deyim краска sini. 30% yaqin краска bor ekan. Motor holatini ko'rib turibsizlar. 1.5 so'nistramilor. Propan 48 talik aka? 60 talik. 60 talik. Bir 1000 yurar ha? Yuradi ha. O pultlar ishladimi? Ishlaydi, hamma narsasi ishlaydi. Xo'p do'stlar, balon holat o'rtacha, kalpaklari bor. 63 talik propan gaz balon bilan jihozlangan ekan do'stlar. Mana salon holatlari, чехол po'ylilari bor. Bir 900 yursa kerak a дальний ga. Дальний ga 900 yuradi, kalta parki 750. Ha, дальний ga 900 yurar ekan, kalta pakiga 700 yurar ekan. Bemalol bosib yuboraverasizlar. Mana orqadan ko'rinishlari. Bir 300 mingga полный bo'ladimi gaz baloni? Orqasini ochingchi aka. Hop. Mashalloh. Do'stlar, mana ekan 63 talik gaz baloni bor ekan mana. Propani. Qozon holatlari ham Gaz нормальный. olmamagan. Metan olmamagan. Ha, metan durmang, gaz o'rnatyapti propan. Metan yurmayapti. Narxi nechi pul? 2800 hozir tushib beradi. 2800 kami bor. Aka, bu yotib o'zingiz специально yotqizganmi shunaqa qilib? Ha, номери генеральный bormi? Keyin beramiz ha. Gen bo'ladi. Xo'p, 2800 kami bor ekan do'stlar. 1000 pul borga variant qilamizmi aka? Variant yo'q. Faqat sotilish kerak. Telefon raqam Telefon raqam 50 50 807 807 05 01. 0501. Aka, sog' bo'ling. 2005 navbatdagi Nexia birimiz do'stlar. Sonus Trambler buni ham экономичность da. Xo'p, motor holatini ko'rib turibsizlar. Motorlar aka yaxshimi? Bir minutga aka. Xo'p, краска holatlari qanaqa? 40-50% bor. Xo'p, balon holatini o'rtacha o'zini Lacetti kalfalar qo'yib qo'yilgan. Do'stlar. Nexia birlarni narxi sal yurib qolganga o'xshaydi. Yo, o'zi shunaqa narxi. Salon holatlari, orqadan ko'rinishlari. Ha, 90 talik gaz balonlari bor. Narxi nechi pul aka buni? 2800 deyamiz, kam bor. 2800 Kam bor. 1000 puli borga variant qilamizmi aka? Aka, variant bo'lmaydi. Faqat sotish kerakmi? Telefon raqami aka? 99 99 lik 288 288 66 00. 66 00. 2000 shatr sanaganga berasizmi aka? Naqd sanaganga? 98 Nexia birimiz do'stlar. Sonus tramblyor holati mana ekan, tramblyor. Yo'q, tramblyorli. Экономичный deyishadi, endi balki экономичный suri haqiqatan. Gidrolikalar bor ekan, pultlari bor. Xudo xolasa 8 diskalar ham qo'yib, bir qator insonlar qarashgan ekan do'stlar mana. Ish qismlarini обшивка larni qilib, чётки lar mana bir qator. Обшивка lar qo'yilgan, qo'yli чехол lar tashlab qo'yilgan do'stlar. Салатовый цвет ga qo'shib mashina orqadan ko'rinishlari do'stlar mana. Video registratorlari ham bor ekan. Aka, registrator ishladi, video registratori. Номери генеральный chiqadimi? Narxi nechi pul? 20 million so'm. Xo'p, 10 million so'm bersa variant qilamizmi yetmay qolganiga biror yarim oyga? Telefon raqam 77 77 577 577 78 15. 78 15. Aka, sog' bo'ling. Do'stlar, 20 million kami bor ekan. Avtotiv o'zi aka. 98 20 million so'm kami bor deyishadi. 10 million pul borga variant bor ekan.